Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Bugun съёмка miz bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi mashina bozori. Bugun mashina ko'proq tushgan o'xshaydi. Bir съёмка etib ketamiz, xudo xohlasa. Laykni bosib, obuna bo'linglar. Sponsorlarimiz 1265 1267, xabarlashaverasizlar. Ovuringiz yengil, manzilingiz uzoq, manzilda yaqin, xudo xohlasa. Sotildimi mashin? Nexia ketdimi? Necha so'm? Necha so'm deydi? Nexia necha so'm? 40 millionmi? Yili necha? 2009, 40 million. Nechaga ketyapti? 40'ga. 40 ning o'zinami? Assalomu alaykum, yo'llar bo'laversin. Matiz necha so'm ekan? Tushib. 27 millionmi? 3 поршень mi? 4 поршень mi? 5 mi? Tayyor mashinami? Aybi yo'qmi? Расход yo'q hech qanday, ha? 2006 mi? Chirk tushmaganmi? 5 motor. Ketarchi? 26 bo'lsa beramiz. 26 bo'lsa ketadi, ha? Metani bor ekan, ha? Генеральный beriladi. Ha. Telefon nomericha? Bo'sh balon bor ekan. 90dan 90dan 651 651 20 50. 20 50. 20 ga ketami? Ya. Necha so'radi bozor? Biraz chiqdi. Ha, bo'ladi. Uy nerede? Shu pulni. Birodarning Matizi, xabarlashaverasizlar. Yaxshi savdolanasiz. Telefon necha bor? Roma, necha so'm? 19 million. 19 millionmi? Kapotni ko'rayotgan motor bormi ichida? So'ng bir o'zlari bilan tashlab qo'yasizlar. Nexia 19. Moy yemaymi? Remont. Akkumulyator yaxshimi? Bir tovar va metani bor ekan. Davari bor. General demish beradi. Ishlatgan mashinaga. Tumalamaganmi? Suzmaganmi hech narsa? Balonlari o'rtacha holatda ekan, ha? Orqasini qo'yadi. Tashqi qismi bor. Ichki qismini nima tushiraylik qani? Ochiladimi eshiklari? Так. Yem bor. Полик tashalgan. Nexia 1 bu, ha? Коробка lar законный mi? Katta olavergan. Davushini eshitdik qani? Sonos arzon Nexia izlab yurganlar. Qani? Gazda yandimi, benzinda yandimi? Hamma gaz yanadi. Prямо gazda yanadi, ha? Telefon nomeri bir qo'y, ha? Betarincha buni? 18 bo'lsa beraman bitta. 18 million bo'lsa ketadi, ha? Telefon nomeri yana bir marta ayt. 90dan 651 20 50. 20 50. Bir olib turib taksiga ketsa bo'ladimi? Rossiya, Qozog'iston bezor bo'lganlar ketib turib, ha? Bo'ladi. Ulaymi buni Yandexga? Ulaydi, ha? Yaxshi savdolanasiz. Nexia bir izlab yurganlar arzon qaragan. Kelishib olaverasizlar. Endi bu yog'ida Cobalt bor ekan. Assalomu alaykum, yo'llar bo'laversin. Cobalt necha so'm? Cobaltni aytib bering. 2021 yil avtomat, 2021 avtomat. Подогрев сиденья, Ha. metallari bor, motorlari ochilmagan, 87 пробег, краска toza, Metan bor, ha? Bahosi Xotingiz bor. 137 so'm. 137. Avtokredit ham bo'ladi, 7 million bilan 128 chiqarib beradi. Tashqi ko'rinishi ana shunday. Cobalt avtomat. Salon qismini o'chib. Так, to'shalgan ekan, полик tashalgan, чехол lari bor ekan. Ana shunday ko'rinishda. Пробег necha dedingiz? 87 ming yurgan ekan пробег. Ha. Запас lar tushmagan. Liniyani o'chirmabmiz, liniyani o'chirib turish kerak. Keyingi mashina Cobalt. Motorini ko'rikda, motori nechalik ekan buni? Motori qiziqdan ochiqmi? Shu краска ni shu o'rnidan bo'lgan ustida. 2.4 ekonomik motor. Akkumulyatorlari yaxshimi? Ova. Чётко yo'q, ha? Краска yo'qmi mashinada? Yo'q. Buni indamadi, краска. Chetgan. Shunday tushganda chetak. Ha. Telefon nomericha? 93lik 93lik 870 92 nomer. 92 nomer. Nerede mashina? Shu yo'lda. Birodarnikimi? Yaxshi savdo bersin. Kap tevizlik tashlab qo'yasizlar, mexanik. To'ylarga chiqaman, kap bo'ladi hozir. Zakska. Chiqsa bo'ladi. Assalomu alaykum. Tracker siznikimi? Tomonga promotsiya. Necha so'm ekan? 23 yil, 13 ming o'tib turibdi, 230 kelishamiz. 230 million, ha? Ustida люк i bormi, panorama? Premieri bor. Premier xiyla. Telefon nomerichi? 94 455 50 05. 50 05. A, Damas ham siznikimi? Necha yili? Damas 24. 24. Salon ochiq turibdi. Salon ochiq turibdi. Nomeri yo'qmi? Yo'q. Nomer ham, nomer olib berasizmi? Necha so'm nomeri bilan? 95 bilan nomeri bilan bo'ladi, ha? Ha. Yaxshi savdolanasiz. Trekka Damaslar birgalikdagi. Assalomu alaykum, Alloh bo'lsin. Jiguli sotamizmi? Necha so'm? 8 millionmi? Ochiq turibdi, ha? Ko'rayotgan motorlar. Toza remont. Ha. Necha degan motor bu? 011. 011 motormi? Gaz bor va Propan. Propanda turibdi. Yaxshi yurama propanda? Закон. Yilınchi? 89. 1989 yil Jiguli izlab berganlar, tashlab qo'yasizlar. Akkumulyatorlar yaxshimi? Ava, akkumulyator закон. Puli necha so'm dedik? 8. 8 million. Jiguli izlab berganlar, tashlab qo'yasizlar. Baza so'radimi? Ava. Ya, salon. Chega. Arzon so'radimi? 5ga so'radimi? 6ga necha bo'lsa ketadi shunda? So'ragandan ketami? Qaytib beramiz. Telefon nomerichi? 93dan 713 713 93 93 ona 06 bor. 06 800. 06 izlab berganlar. Havolashaverasizlar. Balonlar almashtiradigan kelibmisan? Geldi, toza. Elda yaxshimi? Ha. Yuradi u. Ha, yuradi bitta. Yaxshi savdolanasiz o'zi. Cobalt. Assalomu alaykum, Alloh ular sizlarmi? 2020 yil Cobalt. Oq rang. Mashina tashqi ko'rinishi ana shunday. Поколение metanmi? Ha, propan. Propanmi bu? Metan qo'yib beramiz. Metan qo'yib berasizlarmi? Qo'yib beramiz. Propan necha so'm hozir? Propan 5000 so'm hozir. 5000 mi, 5800 mi? 5200 so'm biza. 5200 mi propan? Ha? 5200 so'm. Akkumulyatorlari yaxshimi? Ova, akkumulyator российский. Nerede propan 5200? Mana ne o? Aruz to'yxonaga. Aruz to'yxona yonida. Eshitdim, endi ozgina пятно si bor. Necha etgan? Qirdirib olgan, rasmi bor. Puli necha so'm? 128 yotamiz, kelishtirib beramiz. Variantlaringiz bormi? Variant naqd, kredit, farqi yo'q. Barter ham ishlayveramiz. Farqi yo'q, ha? Hop, bir 15 kun pul yetmagan pulni turib beramiz. 15-20 kun turib beramiz. 107 ming turibdi. Так. Teshelmagan ekan, полик tashalgan, чехол lari bor ekan. Monitor qo'yilgan ekan. 28 kelishtiramiz. Metan Cobalt. qo'yib beramiz, обязательно. Kerak bo'lsa qo'yib beramiz. Telefon nomeri necha? Uni? Ha, yaxshi hozir. Telefon nomeri. 97lik. Ha? 358 20 90. 20 90, ha? Yaxshi savdolanasiz. Yaxshi savdo. Navbatdagi avtomobilimiz Spark bo'ladi. Assalomu alaykum, yo'llar olur. Namoz o'qisizlarmi? Sovuq yaxshimi? Spark bor bu. Spark yilıncha? 19. 2019 Spark, ha? Краска da ne gap? Toza. Top tozami? Ova, 100%. Teshkari bo'laveradi. Ha, necha yurgan? 129 ming пробег yurgan. Spark. Nechanchi pozitsiya? Ikkining fulli. Ya, shunda tashqi ko'rinish. Bir tomchi краска yo'q deydi. Shundaymi? Краска yo'q, ha? Ich qismini ko'ramiz. Так, to'shalgan, полик lar tashalgan, чехол lari bor ekan. Spark izlab yana tashlab qo'yasizlar. Ikkinchi pozitsiya ekanda, va konditsioner bor bunda. Ishlab turib konditsionerlar, rullari ko'tarilib tushiriladi. ABS tormozlari ham bor ekan, ha? Motor ochilmagan, ключ tegmagan. Ha, telefon nomeri necha? 91dan 261 62 66. 62 66. Nerning mashina? Beruniy. Beruniyning mashina, xabarlashaverasizlar. Bazasi so'radimi? Nechaga chiqdi? Biterinchi Kelishamiz. Telefonlashib, xabarlashib netaversin, ha? Yaxshi. Kreditga bo'ladi. Расход yo'q hech yerda. Расход yo'q hech qanday, ha? Variantlar bor, ha? Avtokredit bo'ladi. Yetar yetmasini? Sal yetmasa qarashamiz. Yaxshi, sog'lom. Cobaltlarni tushirdik. Bu yerda Nexia 2 bor ekan, shuni ham bir ko'rib beramiz. Hamma ham boplarni tushgan. Buni Damazdan birov tushgan. Bir Damaz tushgan, u yerda Labo bor, sotilama, sotilmaymi? Assalomu alaykum, yo'llar. Necha so'm? 2009 yil mashina. 2009 mashina. Краска lari yo'q. Nexia 2, Nexia 2 mi bu? 1.6, простой 1.6. 2009 ekan. 1.6. Ochilmagan. Motor ochilmagan. Metal bor ekan, ha? Qanchalik? Akkumulyatorlar yaxshimi? Zo'r akkumulyatori, balonlarni gap yo'q. Akkumulyatorlar zo'r, balonlar yaxshi deydi. 5 litr beramiz. Puli necha so'm? 38 aytib o'tiramiz, kelishtiramiz. Baza so'radi. Yetmasini turib beraveramiz. Так, полик tashalgan ekan, чехол lari yo'q. Qo'yib beramiz, bonusini bir чехол qo'yib beramiz. Чехол teshib ham berasizlar mana Ha, shuni. qo'yib beramiz. Ha. Saylasizdan. Metan bormi uyda? Bormi? Qanchalik? Ko'paylik qani? Nexia ekan, ha. Nexia izlab kelganlar. Краска nerlarida bor? Mana eshigida bor. Удар yo'qmi? Yo'q, ular yo'q. Mashinada variantlar bormi? Ochilmasa ochmay qo'yavering. Ha, nechalik metan shuni bilik? 90lik. 90lik metani bor ekan. Ha. Salonlar shunday ahvolda mana. Telefon nomeri necha? 97 dan 158 20. 358 20 90 ha. Ha. Tezlasini qarashamiz. Bugun mashina sotildimi bozorda? Qanday mashina sotildi? Nechaga ketdi Cobalt? Cobalt 135 ga ketdi. Ha. Telefon nomerini aytdik ha? Qaysi? Ana yoqdami? Nima, Nexia nima deyman ha? Ha, savdo ketib turibdi shu yoqda. Buni ham tushiraylikda. Qaysini? Sparkmi? Spark, ava. Anami? Yaxshimi, yo'lda bor. Necha so'm Spark? Bu 2012 yil, 3 pozitsiya, 3 pozitsiya. 55 million so'm. 55 million so'm ha. Arzon Spark izlab yurganlar havolashaveradi. Toza, motor remontlangan, полный. Kuzovdan ekan. Kuzovdan chastasi bor. Пробег necha? 182. 182 yurgan. Metan bor. Ichki qismini ko'rayotgani ochiq ekan bu. Metani bor ekan, to'shagan, полик tashalgan, чехол lari bor. Spark. 3 pozitsiya ekan ha shunda. Metanchalik? Metan 65lik. 65lik metan. 65lik metan. Puli necha dedik? 55. 55 million so'm pul. Yetarincha. 50 ga ketami? Yo'q. Yaxshilab so'rasa. Yo'q. Ketmaymi? Yo'q, 50 ga bo'lmaydi. Telefon nomeri necha? Telefon nomer 90dan 590 590 27 77. 27 77. Nerning mashina? Berlin mashina. Nerlar Berlinning? Berlinning nerlari? Berlin mana kechmas yanında. Kechmas bu yoqda. Spark izlab bu yoqqa tashlab qo'yasizlar. Kerak bo'lib turibdi shuna. Tushunarli. Удар yo'qmi mashinada? Yo'q, unda удар yo'q. Yana Yandex o'ylaydi bu mashinalarda. O Yandex ishlatsa da bo'ladi. Ishlatsa 4 balon bo'ladi. toza paket qo'yildi. Bir oy bo'lmadi edi. Bolalar toza ekan. Motorlar законный va O motorlar чёткий. Чёткий. Yaxshi, savdolanib bersin. Qaysi bunami? Farqi? Necha yil necha Spark? Sparkning yili necha? 19. 2019 yil Saka diskada Spark. Saka diski, mexanika, 4 balon toza. Mashinada bu yoqda bir пятно si bor bo'lgan. Chetgan удар yo'qmi? Yo'q, удар yo'q biroq. Yerinde пятно bor. 125 motor. Qaysi mendami пятно? Mana. Bunaqami? Chetgan umi? Ha. Mana shu qirchilganda. Ha, удар yo'q ha. Boshqa yerda ne yo'q. Salon qismini ko'rayotgan. Mejigi bor, hamma zoti bor. To'shalgan, полик tashalgan, чехол i yo'q ekanda. Чехол qo'yaverasizlar, проблем. Metan. 65lik metani bor ha, orqasindami ko'rayotgan? 65lik metan bor ekan. 65lik metan bilan to'lib turadi ekanda. Ichi yuradi shu bilan, полный. 200, 210. 210 yuradi ha. Telefon nomeri necha edi? Telefon nomeri 90dan 90dan 590 590 27 77. 27 77. Bernilik ha. Ava, Berlin mashina. Доверенность bormi? Devingiz bor. Ha, yetar etmasa variantlardan. Bank san yetar. Bank bo'ladigan bo'lsa 15 million so'm bilan bankdan chiqib ketadi. 4 yilga. Aynan 3 milliondan tushadi. 15 million bilan minib ketaveradi. 15 million bilan minib ketaveradi-da. Ava. Oyna 3 million to'lab yuraveradi. Ava, aynan 3 million 4 yilga chiqadi. Yandexda sizni oyna 3 million topib bilamagan. Ha? Takchiga ketsa to'p bilan ekan. Masalan, sen ko'proq aytib, kunda masalan 70 ming so'mdan etsada pul. Ha. Bunda ham bormi variantlari? Ana. Spark izlab kelganlar. Necha bir sotamizmi? Yaxshi yo'llar bor. Necha so'm? Assalomu alaykum yo'llar bor. Nasıl ishlama? Qamıslar. Necha so'm mashin? 55 million. Yilıncha? 2007. 2007. Родной. Родной, ha? Kraskasi ham родной mi? Motori qanday motor? Aslida eshiklar, nelar. Zanglar ishlangan, ha? Qalillar ishlanganda. Motor ko'rayotgani? Sonus, donus 1.5. Mana donus motor 1.5. Akkumulyatorlari yaxshimi? 2007 yil ekan. Ko'rsatib olaveradi. Yermitiklari joyida ekan, ha? Kraska yo'q dedikmi? Pul necha so'm dedik? 55 million. Salonni tushiraylik-da. 55 million deydi. Chexollar bor, polik tashalgan. To'shalik bir butun Nexia bir izlab keladi, tashlab qo'yasizlar mana. Bir tevar g'oy. Bir tevar g'oy mashina. Prostoy ekanda. Bir ronni qotlanami? Gidra. Ha, rul gitira. Rulvanna. Ha, telefon nomericha? 95'ten 905 95 33. 95 33 ha. Yaxshi savdo nasib etsin. Yana bir savdo bo'lib turibdi. Savdo ko'rib qaytdik-da. Qaysi mashina sotilyapti? Assalomu alaykum. Mana nechanchi so'm ekan bu? 70 siznikimi? Kimniki Nexia? Assalomu alaykum. Nexia 1 bu, ha? 2 mi? Nexia 2 ku. Sonus motormi? Salom ayt. Rossiya, Qozog'iston, Yevropa, Amerika, yer. Amerika'da. Salom ayt axir. Yaxshi. Nechanchi so'm? 70 bo'ladi. Probeg 84 ming. Родной yurgan, ha? Ava. Delkor akkumulyatorlar qo'yilgan ekan, ha? Qozoq bo'lgan. Metan bormi? Metan 80lik. 80lik metan bor, ha? Ava, yaqinda qo'yilgan. Bu Sonus motor ekanda, ha? Istisol. Qarsiz motor. 2009 mashinada? Ava. Kraska bormi mashinada? Bu yerda родной. Bu yergacha родной, ha? Germetiklari joyida. Tiniq. Bu yer ham almashmagan deydi ana. Eshiklar shunga. Klinka kiydiribsizlar, ha, bunga? Kir bo'lib qolmasin degansizlar-da. Orqaga chirk tushmagan ekan bunaki. 2009 родной Nexia izlab yurganlar. Zapas tushmagan. Shu zapaskani ko'rdim, turibdi, tushmagan ekan. Biterincha buni biterini ayting. Kelishaveramiz. Telefon nomericha? 88'dan 787 66 64. Nerning mashina bu? Beruniydi. General demasam beramiz. Variantlarınız bormi? Bor. Idora etmasin, ha. Kalillar ishlanganmi buning? Ishlanmagan. Ishlanmagan, ha, ichida. Nexia 2. To'shalgan, polik tashalgan, chexol yo'q ekanda. Klink kiydirganda kir bo'lib qolmasdi bo'lsam. Telefon nomerini aytdik qo'ya. Yeter etmasidan turasiz variantlari bor, ha? Yaxshi. Qani? Bunami? Necha yili? Cobalt. 2019 yil. Mexanikmi? Mexanik ikkinchi paytda. Mexanik ikkinchi paytda. Родной mi Amerika kraskasi? Родной kraskasi tekshirib olaveradi. Tekshirtirib olaveradi, ko'rsatib, ha? Pul necha so'm? Pulni 113 million aytibman, kelishib. Variantlar bormi? Yetar etmasa bo'lsa qarashamiz. Borsam ketar etmaslari bo'lsa, qarasiz. Barter. Barterlar ham bor, ha? Metani bormi mashinada? Oppoq Cobalt izlab bergan tashlab qo'yasizlar. Balonlar yaxshi ekan, ha? Bu yoqqa balon qo'yilgan. Bo'sh balon qo'yilgan. Salonni ichi qismi polik tashalgan ekan. Chexollari yo'q, mexanik. Mana shunday. Cobalt. Telefon nomeri necha? Telefon nomeri 97'dan. 033 44 77. 44 77. O'tirganmiz yerda. Musobek. Musobaqaga havolashaverasizlar, Cobalt izlab berganlar. Delfin Svetmi? Okean. Okean Svet, ha? 2015. 15. Родной mi? Родной краска. Родной краска. Tekshirtirib olamiz. Tekshirtirib olaveradi. Puli necha so'm? 100 ming kilometr yurib turibdi. 100 ming yurgan. 100 million 100 so'm qaytib beramiz. 90 ketami? Yili necha dedik? 15. 2015. Joy 100 ketadi. bo'lsa beraman bitta. 100 bo'lsa ketadi. Metani bormi o'rg'im? Расход i yo'qmi 1 so'm? 1 so'm расход i yo'qmi axir? Minib ketaveradi tag'inmi? 1 so'm расход etmaydi, aziyat haydaydi. Полик tashalgan ekan. Konditsionerlar Boshqa iloji yo'q. Холодильник yetmadi. Mexanik. Konditsioner ishlab turibdi. Telefon nomeri necha? Telefon nomeri 97 Nechadan? 97 033 44 77. 44 77. Bor yetar yetmasini qarashamiz. Ha, bu ham Musobeknikimi? Yaxshi, Musobek. Musobekka xabarlashaverasizlarda. 1 2 Cobalt, 2 tur. Mana okan цвет, ana oppoq. Qaysini tushiruv kerak? Qaysini? Pikapmi? Bering tuvi. Qaysini? Yaxshi hozir. Assalomu alaykum, Alloh o'zi. Yaxshi ketdimi Cobalt oqshomgi? Cobalt ketdimi? Qaysi? Cobalt joyingiz oqshom bozor. Ha, mana Pikap necha yili? 2006 yili. Shamol bo'lib turibdi, eho bo'lishi mumkin do'stlar. 2006 puli necha so'm? 32 aytdik. 32 million ha? Yili necha? 2006. 2006. Краска Metani bor. Metan bormi? Necha tortadi tonna? Lavadan ko'p olami? 1,5-2 tonna ketaveradi ha? Pikap deydi. Ressormi bu amortizator bilan? Ressor. Bolalar ichroqda turadi ekan buni ha? Necha so'm dedik buni? 32 aytdik. Yetar yetmasida bormi? Ava qarashamiz. 32 million. Pikap qiyomat yurami? Injektormi u? Injektor motor ha? Ha, ana shunday ekan salonlari bilan aka. Российский da bor. Telefon nomeri necha? 94 dan. Aha. 140 79 77. 79 77 ha? Ava. Yaxshi, Xudo bersin. Boshqa mashina yo'qmi? Cobaltdan tushirib. Cobalt necha yili? 2021. 2021. Puli? 140 million aytdik. 140 million ha? Tayyor mashinami? Tayyor. Hamma narsasi bor. Ballon paket qo'yib. Balonlar ham paket qo'yilgan. Yumshoq balondanmi? Salonni bir tushirayotgan. Так, полик bor, to'shalmagan ekanda. Чехол i bor ekan. Bu yoqda mexanik yil ekan bu. 51 ming yuribdi. Пробег necha dedik buni? Пробег 51 yili. 21. 21 yil. Telefon nomeri necha edi? 94 dan. Aha. 140 79 77. 79 77 mi? Motor soati. Otingiz kim edi? Husniddinga xabarlashaverasizlar. Motordan ochib Cobalt pikap izlab kelganlar. Mol bozorga chiqib bir narsa tashib pul topsa bo'ladi pikapda. Non tovar ha. Так, 54 ming yurgan ha. 51 ming. 51 ming, 54 almashtiruv kerak. Yana 3 mingdan keyin o'zgartirib kerak. Yaqinda o'zgartibsizlarda. 9 mingdan almashtirilgan. Shunda 5 mingdan o'zgartirib kerak. Akkumulyatorlar yaxshimi? Новый paket. Metani bor ekan ha. Metan bor. Motor tush tegmagan ekan. Motor kuch tegmagan ha. Ishlanmagan bu mana. Konditsionerlar ishlab turibdi axir. Telefon nomerini aytdik ha. Yaxshi savdoni bersin. Yaxshi. Shunday bozor. Narx-navolar kommentariya yozaverasizlar, arzon, qimmat. Mana Cobalt tushirish kerakmi? Assalomu alaykum. Yallah bu. Okean Smith Cobalt yana bir dona. Yili necha? 2020 yil. Краска da ne gap? Ham beri родной ha. Kapotni ochaylik qani. Motorlarni bir boqib ko'ring. Balonlar мягкий balon qo'ydingizmi? Salon qismidan bir tushirib beraylik motorni ochgancha. Так, to'shalgan, полик lar to'shalib tashalgan, чехол lari bor ekan. Yana shunday. 10 ming yurdi. Mexanik коробка. 10 ming yurganmi? Yili necha dedingiz? 2020. 5 yilning ichida 10 ming yurdimi shunda? O'zini yurgani teshkatib olaveradi g'o. Yo'q, bu yerga aparaversin. Gazi yo'q. 10 ming yurgan bo'lsa, молодец. Ключ tegmagan ekan motorga. Ya, ключ deb. Родной mi ular akkumulyatorlari? Hammasi. Bari родной ha. Necha deysiz pulni? Pulni 45 atdi. 145 mi? Telefon nomerini ayting. 97 dan 511 87 86. 87 86 ha. Yili necha dedik? 20. Variantlaringiz bor ku? Naqd pulga sotiladi ekan. Yaxshi, savdolaringiz bersin. Naqd pulga sotiladi. Qaysini? Sparkmi? Sparkdan boshlaylik unda. Necha Spark yili? Yili 20. Ömrü bormi? Родной mi? Kapotda yongan. Краска yo'q bir tomchami? 2020 yil Spark. 1.2lik motormi shunda bu? Metan bormi? Metan bor. Metan bu, akkumulyatorlari qo'yilgan ekan, toza. To'rt balon Yaxshi, ham toza. to'rt balon ham toza ekan. Ko'rib turibmiz. Endi ichki qismini tushirayotgani salonni bir Spark izlab birga tashlab qo'yasizlar. To'shalgan полик lar ham bor ekan, чехол lar ham bor. Mexanik. Ikkinchi pozitsiyami shunda? Ikkinchi pozitsiya Spark. Gaz nechalik? Gaz 65lik. Ha. Ikkinchi mashina bunami? Buni puli necha dedik? Bu 100 kelishamiz. 100 million, ha? Bozor so'radimi? So'rayapti. Nechaga? Har turli. Necha bo'lsa ketadi Spark? Kelishib beramiz. Telefonlashib, ha? Ikkinchisi Cobalt. Cobalt. Yili? Buni ham 20 yil. 20 yilmi? Родной mi beri? Bunda ikki cross пятно bor. Kapotda ikkinchi kapotda. He. Пятно, biroq ichini Удар yo'qmi ag'a? Ishetgan. Ko'rsatib olaveradi. Nechetgan? Turganda. Ha, удар yo'q. Ha. Bu yerdami? Kapotda bormi? Удар ichida yo'q. Удар etmaganda ichiga, ha? Ko'rib olaverasiz. Mexanik. Так, полик lar tashalgan ekan, чехол lar kiydirilgan. To'rt toza balon qo'yilgan. To'rt toza balon qo'yilgan ekan. Metanchalik? Variantlar bormi yetar yetmasa? Variantda kelishamiz keyin. Shamol boshlandi. Eho bo'lishi mumkin, ilashtirmishlar. 67dan yurganmi? Puli necha so'm? 130 kelishamiz. 130 million. Telefon nomeri necha? 93 93dan 770 770 13 13. 13 13. Nerede mashina? Bermaydi. Otangiz kim degan? Jonibek. Jonibekka xabarlashaverasizlar. Cobalt, Spark izlab kelganlar. Kelishtirib berasiz unda, ha? Yaxshi. Telefon ursalar yaxshi, yetib gaplashib berar. Yaxshi. Yo'llar bo'lsin. Ayting. Chekishlar yaxshimi? Yo'llar bo'lsin. Sog' 23 yil. 23 yil. Mexanik, ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya Cobalt, ha? Metan, to'rt balon yaqinda qo'yildi hali. To'rt balon toza bari. Toza. Metan ham qo'yildi, 90lik. 90lik metan. Bir mashina bor. Cobalt, ha, bu. Yil necha dedik? 23. 23 yil Cobalt. Так, ichki qismini bir tushirib berdik qani. Mashina полик yo'q ekan. Plyonka kiydirilgan. Пробег necha bo'lgan? 11 mingdan asar o'tdi. Yil necha dedik? 23, mexanik. Zeus цвет degan mana shu? Zeus deydi. Toza Cobalt izlab berganlar. Mexanik ekan, ha, bu. Tekshirtirib olaveradi. 100%. Пробег краска larni. Telefon nomeri necha? 91dan 91dan 384 384 70 70. 70 70. 24 million bilan minib ketaveradi, 24 million avtokreditga. Ha. 24 million. Unday variantlar ham bor. Ha, 1 2 yetmasa turamiz. Yetmay yetar yetmasdan turaverasiz. Ha. Zvon etaversin, gaplashaveramiz. Telefon nomerini aytdi. 91dan 91dan 384 70 70. Otingiz kim edi? Xayrullo. Xayrullo degan xabarlashaverasizlar. Cobalt, ha? Boshqa mashina yo'qmi? Yaxshi, yo'llaringiz bo'lsin. Yaxshi, sog' bo'ling. Так. Endi Damas tushirik deydik, bir Damas tushibdi bog'ani. Bu Nexia'ni tushirdik. Obod mashina bormi? Bor. Alloh bo'lsin. Bormi mashina? Shu yerda съёмка ni yakunlaymiz. Maksimal darajada layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Agar sizlarga reklama xizmatlari kerak bo'lsa, xudo xohlasa telefon nomerlari ekranda bo'laveradi, bemalol xabarlashaverasizlar. Boshida aytib o'tganimizdek, sponsorlarimiz 1265 1267 сразу telefon urasizlar. Barcha boraverasizlar. Xudo xohlasa. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.